Obunachilar, bu videoni ochishdan maqsad ya o'yinimni reklama etchagim yo'q, ya boshqasini reklama etchagim yo'q. Bilasizlar, avvalgi kanalimizda 150 mingdan ziyod подписчик imiz bor edi. Uni biz necha ming 3 oylarga mashinalar aytib berganmiz, 3 oylarni, 3 oylarni uylar aytib berganmiz. Bilasizlar, Murodjon ukamiz bor edi. Murodjon ukamizni aylagan ustozimiz bilan birgalikda uylarni qurib berdik. Navro'z ukamiz bor edi, bilsangizlar, uni ham proyekt etib uylarni tuzatib qurib berdik. Ishqilib 150 ming подписчик imiz ketdi. Şimdi bizlar tozadan bu kanalni ochganmiz. Hali odam zo'r olgani yo'q. Shunda desa bizlarni kam ko'rinib turibmiz YouTube'da. Man o'zimdan mazam bo'lmadi. Xullas, oilaviy sharoitlar shunga qarab bizlar to'xtashib qoldik. Endi gazini beramiz, do'stlar. Sizlarni ishonchlaringizni oqlab shu ovqatni 3 oylarni mashinlatdik. Birgalikda olib borib berdik. Ko'rdingizlar guvohi. Shuda mani challi marshrutkani obunachimiz ko'rib o'tirgan chiqar. Marshrutkali bo'lsa kommentariya iltimos yozib ketinglar. Like bosinglar, подписаться bosinglar. Xullas, birgalikda rivojlanamiz. Kanalim zo'r! Zo'r! Ishonchlaringizni oqlayman, oqlamaganim yo'q-ku. Uni bir negativchalar chiqib yozgan, boshqa aytgan, moshinnik mani mashinamni bermadi, unday bo'ldi, bunday bo'ldi. Ahu, odamni ishi emas-ku. Ishatib turib, man shunchalik pul o'ynab turib odamlar mashina bermasligim mumkin. Qo'yinglar, bir ikki negativchalar o'zlarimiz aramizda брат lar, yaqinlar, do'stlar, do'stlarim kerakmaydi unday narsa. Xudo xohlasa, do'stlar, YouTube'da kunda ko'ramiz, gazini beramiz, efirlarni to'xtatmay bosamiz. Xullas, sizlar mani "O, bos, братишки" deb turish qiyin emas. Qo'limizdan keladigan narsa. Mana поддержка etib bersangizlar zo'r bo'ladi. Like bosasizlar, komment yozasizlar, videoni ulashib, xullas просмотр lar yordam berib turasizlar, sizlarga yoqadigan, sizlar qiziqarli videolarni chiqarishni davom etaman. Sizlarni yaxshi ko'raman. Поддержка kutib qolaman. Bosinglar gazini, like esdan chiqmasin. Yurakdasizlar baribir.